Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Siz bilan Abduhalim Ibrohim. Hammani kirib kelgan Qurbon hayiti bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Albatta sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ikki dunyo saodatiga erishing. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston xalqini Qurbon hayiti bayrami bilan tabrikladi. Prezident barchaga sihat salomatlik, xonadonlarga tinchlik, xotirjamlik, fayzu baraka tiladi. Ushbu fayzli bayram ibrat maktabi, kuch g'ayrat manbai bo'lib xizmat qilishini ta'kidladi. Barcha mashhurlar o'zining sahifasida musulmon ahlini Qurbon hayiti bilan tabrikladi. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Assalomu alaykum, hayit muborak bo'lsin. Biz Toshkentga yo'l oldik. Toshkentga yo'l oldik. Orqada mana hamma taniqli odamlar. Xudo xolisa ertaga Jizzax shahrida konsertimiz bo'ladi. Yoshlar festivali davom etmoqda. Jizzaxda ko'rishguncha aziz do'stlar. Assalomu alaykum. Hammaga assalomu alaykum azizlarim, hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Bugun havo juda ham yaxshi, biz shunaqa chiroyli kunda opa-dadan uylari kelganmiz, Andijon Xonoboddamiz, shunaqa chiroyli joylarda, toza havoda katta hovlida maza qilib o'tiribmiz, oilaviy hamma yig'ilganmiz. Xuddi o'zimni kelinlar qo'zg'alonini bir qahramonidek, bitta kelinidek his qilyapman, chunki hamma kelinlar shu yerda, nevaralar, evaralar hammasi shu yerda, juda ham maza qilyapmiz. Xullas, hammaga yaxshi kayfiyat tilayman. Ayyomingiz yana bir marta muborak bo'lsin, kuningiz juda ham chiroyli o'tsin, o'rtoqlar. Bizda qaringlar, qanaqa chiroyli, hamma yo'q. Go'zal. Mazza. Assalomu alaykum barchaga. Mana biz mashg'ulotdan chiqdik. Barchaga Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Barchamizga tinchlik, xotirjamlik arimasin. Xudo xohlasa, keyingi paytdagi Allohim eson-omon barchamizni saqlasin. Sog' bo'linglar, duo qilinglar. Uzoqdan tinchlikni tugatib oldik inshaalloh. Assalomu alaykum hammaga. Hayit ayyomingizlar bilan bayramni yaxshi o'tkazinglar, yaxshimisizlar, charchamay, tabriklayman hammani. Kecha istoriyamda mahsulotlarga 40% chegirma degandim. Hozir ko'pchilik qanaqa bo'lishni bilmayotgan, shunga hozir bitta akoshka qo'yaman. Kim olmoqchi bo'lsa, nomerlarini yozib qoldirsa, o'zlari aloqaga chiqadi. Faqat 2 kun shoshilinglar, foydalanib qolinglar, xudo xolisa. Bayramni yaxshi o'tkazinglar, sog' bo'linglar. Rahmat. Vahiddan hayit muborak. Assalomu alaykum hammani hayit ayyomi bilan tabriklayman. Allah razı olsun. Yetib kelibdi. Toshkentdan kelibdi. Sizlar boramizmi o'rtoqlar? Do'stlar. Do'stlar uyiga kelibdi mana hayitga. Yo'qlab kelibdi. Rahmat. Daryo havosida shu yil Qurbon hayitini kutib olish nasib qilgan ekanda, bolalar bilan. Inga sog'lik Samarqanddan. Sizlar ham do'stlaringizni, yaqinlaringizni, qadrdonlaringizni bugun yo'qlab boringlar. Bugun bayram, hammaga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, hammaga hayit muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, mana qarindoshlarni hayit bilan tabriklab, sizlar rahmi joyiga qo'yib, inshaalloh hammaga muborak bo'lsin. O'sastap o'zi bir uy mana o'rtoqlar. Jahongir ekan boshchilar, o'ziga ham mana hamma shu yerda assalomu alaykum. O'zingizga ham rahmat. Ko'rishib ko'ringlar. Kelinglar. Malini kastim shunda. Qadri bor. Mali krupniy kadrda. Kelinglar. O'tkirmayoqqa chiqing, qo'pol oldiga chiqing. Mana shu yerdaman.
Yo, malini bey kastım şimdi degan savol tug'ildi hozir. Assalomu alaykum. Qurbon hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Bizda va nihoyat quyosh chiqdi. Faqat Germaniyada emas. Mana bu Germaniya Chexiya chegarasida Karlovar edi. Hozir Nürnbergga ketamiz, ya'ni bu ham Germaniyada. Ko'ramiz. Bu yerda quyosh bormi-ki, yo'qmi? Kstati, bugun Qurbon hayitiga juda ham katta tashkiliy ishlar amalga oshirilyapti. Oshlab pishiriladi, shunga o'xshash. Albatta, menimcha qiziq bo'ladi. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Hayit ayyomi hammangizga muborak bo'lsin. Hamma dam olyapti bugun hayitda. Biz esa ishga otlandik. Samarqandda bugun konsertimiz bor. Barcha muxlislarimizni kutib qolamiz. Konsertdan so'ng to'yga ham kirishimiz kerak. Xudo xolasa bugun shunaqa kun bo'ldi bizga. Aziz do'stlar, biz mana Surxondaryodan qaytamiz avtobusda o'zana Shog'ruxxon. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Bayram assalomu alaykum, hayitlar bilan. Aziz do'stlar, biz Toshkentga qaytamiz, hammangizga Qurbon hayiti bayrami muborak bo'lsin. Xudo xolisa ertaga Jizzaxda ko'rishamiz yoshlar festivalida. Jizzaxda ko'rishguncha. Avota, Jizzaxda ko'rishguncha ertaga. Jizzaxda dahshat bo'ladi ertaga. Dabrayz, dabrayz o'rtoqlar. Ertaga Jizzaxda ko'rishguncha o'rtoq. Mana muzikam uylari. Hamma yangi yilga tayyorgarlik. Opa meni hayitlarga tayyorgarlik qilib, jonlarni Jabborga berib qildilar. Mana bitta fotosessiya sezonlar. Ekoy chiroyli opa namoz o'qitdilar menimcha. Tak shu. Moskva va Sankt-Peterburgdagi vaziyat. Minglab musulmonlar Qurbon hayiti sharafiga bomdod namoziga chiqdi. Fotosuratlar va video lavhalar. Marhamat, birgalikda ko'ramiz.